حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. Keyingi savol Hindistondan. Assalomu alaykum janob. Bir musulmon bo'lmagan kishi mendan ushbu savolni so'radi. Doktor Zakir Naik ijtimoiy tarmoqlardan pul topish uchun islomni da'vat qilmoqdami? U menga sizning islomni o'rganishi bepul degan so'zingizni iqtibos keltirdi. To'g'ri, aslida shunday. Unda nega sizning video kasseta, kitoblaringiz pullik ekanligini so'radi? Va yana aytishicha, siz yaxshi daromad keltiradigan tibbiyot sohasini tark etib, hozirda islom da'vati orqali undan ham ko'p pul topmoqda ekansiz. Men bunga javob topolmayapman. Iltimos, savolimni doktorga yetkazing. Javobni intiqlik bilan kutaman. Demak, savolni musulmon bo'lmagan inson yo'llagan. U kishining aytishicha, doktor Zakir islomni o'rganish bepul deb turib, lekin o'zi videolarini, kitoblarini ijtimoiy tarmoqlar orqali, YouTube orqali keng targ'ib qilib, ularni sotish bilan avvalgidan ham ko'proq foyda topmoqda ekan. Men bu insonga 100% qo'shilaman. Islom da'vati orqali avvalgidan ham ko'proq oxiratim uchun juda katta foyda ko'ryapman. Ajr savoblarga ega bo'lmoqdaman inshaalloh. Pul topishga keladigan bo'lsak, hayotim davomida men hech qachon birorta kitobim uchun, birorta video ma'ruzam uchun yoki biror bir da'vatim uchun pul talab qilmaganman. Alhamdulillah. Mening barcha video ma'ruzalarim bepul. Nashrdan chiqargan barcha kitoblarim ham bepul. Boshqa insonlar esa mening kitoblarimni nashr qilib sotishmoqda. Va bu ish islomda harom emas. Men ularga ijozat berganman. Kitoblarimni ko'chirib tarqatishingiz, nashr qilishingiz, sotishingiz mumkin. Men hech qanday qarshiligim yo'q. Axir islomiy kitoblarni nashr qilib sotish harom bo'lgan kitoblarni sotishdan ko'ra yaxshiroq va savobliroqdir. Lekin men o'zim esa hech qaysi kitobimni sotmayman. Agar kitobim kerak bo'lsa, mutlaqo bepul beraman. Shuningdek, mualliflik huquqi uchun ham pul so'ramayman. Mualliflik huquqimni sotib olish uchun menga katta miqdordagi pullarni taklif qilishadi. Ularga rad javobini beraman. Men hech kimga alohida mualliflik huquqimni sotmayman. Istalgan kishi kitoblarimni nashr qilishi mumkin. Mening ijtimoiy tarmoqdagi barcha video ma'ruzalarim mutlaqo bepul. Jumladan PCV kanalim ham bepul. Ijtimoiy tarmoqlarda boshqalar videolarimni ko'chirib tarqatishadi. Va ular unga reklama qo'yishadi. Men bunga qarshi emasman. Ko'pchilik odamlar ko'proq ko'ruvchilar soni yig'ish uchun rasmimni yoniga aktyor aktrisalarni qo'yib olishadi-da. Zakir Naik falon aktrisaga javob qaytardi deb yozib qo'yishadi. Vaholanki, men u aktyor aktrisalarni tanimayman ham hatto. Ularning bu qilayotgan ishlarini to'g'ri deb hisoblamayman. Ular buni pul uchun qilishayotgandir. Nima bo'lganda ham men millionlab odamlar da'vatlarini ko'rayotganidan ko'plab savobga ega bo'laman inshaalloh. Men islom yo'lidagi birorta ishimni moddiy manfaat uchun qilmaganman. Illo faqatgina maktabdagi faoliyatimda menga ham maosh ajratilgan. Shunda ham bu tushgan daromadlar yana qo'shimcha millionlab dollarlar maktab rivoji uchun yo'naltirilgan. Shunday ekan, bu faoliyatdan ham moddiy foyda ko'rilmagan. Menga ajratilgan maoshni ham olmaganman. Hattoki men ma'ruza qilish uchun ayrim davlatlarga boradigan bo'lsam, biletni o'zim sotib olaman. Mehmonxona xarajatlarini ham o'zim amalga oshiraman. Faqatgina vizani chaqirayotgan davlatni o'zi to'g'irlaydi. Lekin mehmonxona va bilet chiqimlari o'zimdan bo'ladi. Illo hukumat tomonidan rasmiy chaqirilsam, masalan mamlakat prezidenti yoki vaziri taklif qilsa, yuqoridagi xarajatlarni o'zlari amalga oshirishadi. Undan tashqari, har xil mukofotlar uchun berilgan pullarni ham olmayman. King Faisal Awardga qo'shib menga 200 ming dollar berilgan. Holy Quran mukofoti bilan 270 ming dollardan ortiq pul mukofoti berishgan. Men ularning barchasini xayriya qilib yuborganman. Ammo diqqat qiling. Agar kimdir da'vatlari uchun maosh olsa, bu ham harom emas. Toki u keragidan ortiq talab qilmasa bo'ldi. Men esa pul olishni xohlamayman. Menga ko'proq oladigan ajr savoblari muhimroq. Kasbimni tark etganim va da'vatlarim uchun pul olmasdan, aksincha hamma xarajatlarni o'zim amalga oshirganim sababli Alloh taolo meni o'zi rizqlantirib qo'ydi. Men bor yo'g'i bir necha soatimni, asosan dam olish paytlarimni biznes uchun sarflar edim. Alhamdulillah, Alloh taolo esa menga millionlab dollar berib qo'ydi. Daromadlarning ko'p qismini ham xayriya uchun ishlataman. Alloh taolo shu dunyoda ham menga boylik berib qo'ydi. Alhamdulillah. Agar men tibbiyot sohasida ishlaganimda millionlab dollar topaman deb o'ylamayman. Alloh taolo yo'lida xolis harakat qilingani sababli
Kichkina bizneslarimdan ham alhamdulillah millionlab daromad ko'rmoqdaman. Shuning uchun ham ko'p daromadlarimni Hindistonga xayriya uchun jo'natishim mumkin. Alhamdulillah. Shuningdek, barcha ijtimoiy tarmoqlarim, jumladan PCV ham o'z daromadlarimizdan ochilgan. Endi tasavvur qiling, agar men PCV dan daromad olishni ko'zlasam, 200 million odam uni kuzatadi. Agar oylik obuna to'lovi 5 dollar desam, yoinki 2 dollar desam ham, 200 million kishidan 2% to'lovini amalga oshirgan taqdirda ham 40 million kishini tashkil etadi. Endi uni 2 dollarga ko'paytiradigan bo'lsak, oyiga 8 million dollar bo'ladi. Endi uni 12 ga ko'paytirsak, yiliga 100 million dollarga yaqin pul bo'ladi. Bu hali eng kamida bo'lgan natija. Lekin buncha pulni nima qilaman? Bu pullar menga jannatni olib bermaydi. Agar obuna bo'lishni pullik qilib qo'ysam, ko'ruvchilar soni 2% ga tushadi. Hozir PCV da 25% tomoshabinlar musulmon bo'lmaganlar hisoblanadi. Agar ko'ruvchilar soni 2% ga tushib qolsa, musulmon bo'lmaganlar buni ko'ra olishmasa, menga pulni nima keragi bor? Sevimli payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: "Bomdod namozidan oldingi 2 rakat sunnat namozi bu dunyo va undagi boyliklardan yaxshiroqdir. Agar haqiqatda Allohni yaxshi ko'rib, islomni tushunsangiz, ajr savoblar puldan afzal ekanligini anglab yetasiz." Alloh taolo aytadi: "Agar oxirat uchun harakat qilsangiz, u sizga bu dunyoda ham, u dunyoda ham eng yaxshisini beradi." Alloh taolo o'ylaganimdan million barobar afzalini berdi. Boylik, mol-dunyo haqida qayg'urmagan bo'lsam ham, menga afzalini berdi. Alhamdulillah va yana alhamdulillah. Agar men Alloh taologa million marta hamd aytsam ham, shukrini ado qila olmayman. Hamdlarim dengizdan tomchi ham bo'la olmaydi. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.